boleyken. Assalomu alaykum. Sport xabarlari kanaliga xush kelibsiz. Sport va futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar aynan shu sahifada. Bizni kuzatib borishda davom eting va eng so'nggi yangiliklardan boxabar bo'ling. Trent uchun Messi eng zo'rimi yoki Ronaldo? Liverpool himoyachisi Trent Alexander-Arnold Barcelona forvardi. Lionel Messi va Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo'ni taqqosladi. Messi yoki Ronaldo? Men uchun Messi. Bolaligimda Celtic'ga muxlislik qilganman, ammo hozir turli sabablarga ko'ra neytralman. Aytishim mumkinki, qolgan klublar orasida mening eng sevimli jamoam Barcelona. Menimcha ular ham Liverpoolga o'xshash qadriyatlarga ega, deydi Alexander-Arnold. Borussiya D futbolchilari maoshi qisqartirilishiga rozi bo'lishdi. Koronavirus pandemiyasi tufayli Germaniya chempionati to'xtatilgach, Borussiya Dortmund futbolchilari klub rahbariyatining oylik maoshlarini qisqartirish to'g'risidagi iltimosiga javoban ish haqining 20%ga tushirilishiga rozilik berishdi. Bild nashrining ma'lum qilishicha, ushbu tashabbus Bundesliga uchrashuvlari to'xtatilgan vaqtda klubning 8 yillikka yaqin xodimlarining ish o'rinlarini saqlab qolishiga yordam beradi. Xabaringiz bor, 18-aprel kuni UFC'dagi yagona jangchimiz Mahmud Murodov navbatdagi jangini o'tkazadi, ammo ko'pchilik o'sha kuni Murodovning jangi bo'ladimi yo'qmi degan savol bermoqda. Bugun UFC prezidenti shunga o'xshagan savollarga javob berdi. Dana White'ning ma'lum qilishicha, 18-aprel kuni nafaqat Habib Nurmagomedov va Tony Ferguson o'rtasidagi, balki o'sha kuni tashkil qilinishi lozim bo'lgan barcha janglar bo'lib o'tadi degan Dana White. O'zbekistonda to'p surishni istamadim. Jasur Yaxshiboyev har kuni poyezdda Toshkentga qatnagani, Arvelatsiya bilan kelishmovchiligi va Belarusga qanday borib qolgani haqida. Tailandda o'tgan 23 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasidagi Osiyo chempionatidan keyin Olimpiya jamoamiz yetakchilaridan biri Jasur Yaxshiboyev legioner bo'lishga qaror qildi. Fevral oyida Paxtakor 22 yoshli yarim himoyachisining Belarusning o'rtamiyona klubi Energetik klubiga ijaraga berdi. Shunga qaramay, Yaxshiboyev hali hamon Paxtakorga tegishli futbolchi ekanligini tushunish muhim. Paxtakor bugungi kunda bor e'tiborni Osiyo Chempionlar Ligasiga qaratgan. Shota Arvelatsiya boshchiligidagi klubning asosiy yulduzi Eren Derdiyuk sanaladi. Toshkent klubiga milliarder Alisher Usmonov yordam berayotganligi bois, pul hammaga yetadi deya yoziladi Belarusning Pressball nashrida. Koronavirus pandemiyasi tufayli Yevropada milliy chempionat o'yinlari to'xtatilgan bir paytda xavfga qaramay Belarus Oliy Ligasida yangi mavsumga start berildi. Jasur Yaxshiboyev debyut o'yinida mamlakat grandi Yevropada nom qozona olgan Batey klubiga qarshi maydonga tushib, dublga erishdi va yakunda nomdor jamoani mag'lub etib, jamoasi bilan dastlabki turdayoq peshqadamga aylanib oldi. Ko'kna qitida barcha chempionat va ligalar to'xtatilgan bir paytda ko'pchilikning diqqat e'tibori aynan Belarusiya Oliy Ligasiga qaratilgan sensatsion natija orqali Jasur Yaxshiboyev liga o'yinlarini yoritishni boshlagan Rossiyaning Match TV kanalida ham e'tirof etildi. Qolaversa, Pressball va Paris Match aynan o'zbekistonlik futbolchini tur qahramoni deya e'lon qildi va hamyurtimizdan intervyu oldi. Jasur, Chinozda tug'ilgan ekansiz, futbol jamoasi bo'lmagan shaharda qanday qilib futbolchi bo'lishi mumkin? To'g'ri. Chindan ham u yerda jamoa yo'q, ammo men doimo Paxtakorga muxlislik qilardim. Chinoz Toshkent viloyati tarkibida bo'lib, poytaxtdan 60 km chaqirim uzoqlikda joylashgan. 7 yoshimdan boshlab har kuni Toshkentga qatnaganman. Paxtakor maktabida shug'ullanish uchun ertalab buvim bilan elektrichkada jo'nab, kechqurun yana 1,5 soatda shunday qaytardik. Ota-onamning o'z ishi bor edi. 7 sinfda o'qiyotganimda esa Toshkentga ko'chib, Paxtakor internatda o'qishni boshlagandim. Belarusga qanday kelib qoldingiz? O'tgan mavsumning 2-chi davrasida Paxtakordan ijara asosida Superliganing boshqa klubi AGMTga o'tgandim. Olmaliq jamoasida Shahboz Umarov bilan birga o'ynagandik. U ham men bilan Energetik klubiga o'tdi. Olmaliqda belaruslik Vladislav Kasminin ham biz bilan birga to'p surgandi. Ochig'i O'zbekistonda to'p surishni istamadim. Yevropaga ketish vaqti kelganligini tushungandim. Ilya Shkurin singari Energetikdan CSKA'ga o'tish nega endi yo'q? Xudo xohlasa, hamma narsa bo'lishi mumkin. Agentim bilan uchrashgach, u Anatoliy Ivanovich haqida gapirdi.
Seni futbolchi qilib tarbiyalaydigan buvani bilaman. Sen bilan ishlab jismonan tayyor futbolchiga aylantiradi. Yaxshi futbolchi bo'lib yetishasan. O'shanda Janubiy Koreya klubiga yo'l olish variantim ham bor edi. 2 yil oldin Osiyo chempioni bo'lgan bir qator jamoadoshlarim Koreyaga ketishgandi. Men esa taklifni rad etib, Yevropani tanladim. Har holda bu yerda boshqa daraja. Ko'rinishdan yaxshi futbolchiga o'xshaysiz. Nega Paxtakorda qolmadingiz? Bosh murabbiy bilan kelisha olmadik. Jamoani Shotar Viladze boshqarmoqda. Juda kam o'ynardim. Murabbiy meni faqat zaxirada atigi 10 daqiqaga maydonga tushirardi xolos. Darvoqa, AGMKni ham taniqli murabbiy Mirjalol Qosimov boshqarmoqda. Osiyo chempionati g'olibligini qo'lga kiritish yoqimli bo'lsa kerak. Umuman boshqacha hissiyotlar. O'zbekiston chempionatida to'p surish boshqa. Osiyo chempionati esa umuman boshqa turnir. Batiygacha so'nggi marta qachon dublga erishgansiz? Aynan Xitoydagi turnirda edi. Biz chorak finalda Yaponiyani 4-0 hisobda mag'lub etganimizda 2 gol urgandim. Keyin esa yarim finalda Janubiy Koreyani 4-1 hisobda taslim etdik. Finalda esa Vietnamni mag'lub etib, chempion bo'ldik. Son Hyon Min o'shanda koreyslar tarkibida yo'q edi, ammo u bilan 2018-yilgi Osiyo o'yinlarida to'qnash kelganmiz. Bosh murabbiy Vladimir Belyavskiy sizni butun Osiyo tanishini aytdi. Balki har holda O'zbekistonda gohida ko'chalarda tanib qolishadi. Belarusdagi dastlabki o'yiningizda dublga erishdingiz. Taassurotlaringiz qanday? Batey kuchli jamoa. Bu klubning Chempionlar Ligasidagi o'yinlarini kuzatganman. O'z anchadan buyon yuqori saviyadagi jamoaga qarshi to'p surishni istayotgandim. O'yinda oson bo'lmadi. O'ylashimcha, Batey bizga qarshi barcha imkoniyatlarni ishga solmagandek tuyuldi. Negadir 100% kuch bilan o'ynay olmadi. Biz esa kuchli ishtiyoq evaziga raqibni mag'lub etdik. Chempionatning grand klubini mag'lub etish jangovar ruh va kuchimizga ishonch bag'ishlaydi. Yanada kuchliroq ruhlantiradi. Ushbu g'alabadan keyin endi istalgan jamoani mag'lub eta olishimizni tushunyapmiz. Familiyangizni qanday aytish to'g'ri bo'ladi? Yaxshiboyev. Mana shunday yozish va aytish to'g'ri bo'ladi, degan Yaxshiboyev. Manchester United'ga o'tganimda barcha mening ustimdan kulgandi. Zlatan Ibrahimovich. Angliyada o'ynab keta olishimga doim ham ishonmaganman. Biroq o'sha qarorni qabul qilishdan oldin ko'p o'yladim va faqatgina shu jamoada o'ynashim shart. Bu Manchester United. Bu jamoada men nur sochishni istayman. Bu jamoa menga mos keladi. Albatta United'ni doimo kuzatib kelaman. Manchester United degan so'zni eshitmagan odam futbolni tushunmasligini bilsa bo'ladi. Futboldagi barcha odamlar United'ni yaxshi biladi. Ularning o'yinlarini qanday kuzatganimni o'zim yaxshi bilaman. Ajoyib yakun. 1999-yilgi Yevropa Chempionlar Ligasi finali qanday tugagani esimda. Teddi Sheringi maydonga tushdi va gol urdi. Solskjaer tushdi va gol urdi. 2 daqiqada Bavariya sovrinni qo'ldan boy berdi. Albatta biz endi bundan-da yaxshi natijaga erisha olamiz. Miyamda United haqida faqatgina ajoyib taassurotlar bor. Ferguson jamoa bilan Premier Ligada gegemon bo'lganligini hech kim yoddan chiqarmaydi va asosiysi ular doimo qizil libosdalar. Miyamda ajoyib hissiyotlar o'tardi. Bu libosni men kiya olaman. Bu men uchun og'irlik qilmaydi. United'ga qadar ko'plab katta klublarda o'ynaganman. O yerda doimo bosim bo'lgan. Siz qayerga borsangiz ham doimo natijaga erishishingiz kerak. Aks holda sizning ishingizni boshqalar qiladi. Bu menga yoqmaydi. Bunday holatlarda o'zimni yaxshi his qilaman. Har doim yuqorilikka tashlanaman. Har doim yuqori sifatli o'yin ko'rsatishga va unga tayyorgarlik bilan yurib barchasiga tayyor bo'lishdan lazzat olaman. Siz yelkangizdagi barcha og'irlik haqida o'ylashingiz kerak. Agarda bittasini o'ylasangiz, qolganini boshqalar ilib ketadi. Agarda siz bittasini o'ylasangiz, omadni qo'ldan boy berasiz va boshqasiga topshirib qo'yasiz. Yelkamdagi og'irlik esa meni osmonlarga olib chiqmoqda. Buni his qilyapman. Bunday holatda siz o'zingizni ajoyib his qilasiz. United'ga o'tishning o'zi katta mas'uliyat. Men juda katta e'tiborga ega klubga o'tdim. Ko'pchilik bu yerga yuqori kuch va tashnalik bilan kelsa, men kabilar katta ishonch va bosim bilan tashrif buyurishadi. Bunday holatlar menga yoqadi va doimo bunga tayyorman. Odamlarning aytishicha men hamma narsani bilar ekanman. Ayrim ahmoqlar o'tgan bir necha yillar davomida mening Angliyaga mos emasligimni aytishgandi.
Mening vazifam o'shalarning ovozini o'chirish edi. Meni mana shunday ishlarga da'vat qilish doimo yoqadi. Bu menga doimo adrenalin beradi. 3 oy o'tib ular o'zlarining gaplariga pushaymon bo'lishadi. Muxlisim qilib olishim uchun menga yangi dushmanlar kerak. Bu mening har doimgi vazifam. Oh, Manchester United muxlislari. Sizlar ajoyibsizlar. Ushbu jamoa tarkibida o'ynaganim uchun bu gapni gapirmayapman. Ushbu stadionda o'ynab ularning jamoaga berayotgan yordamini his qildim. Aks holda ketimni ko'rsatib bu yerdan ketgan bo'lardim. Biroq muxlislarga gap yo'q. Dahshat. Ular menga ishonishdi va men ularga katta rahmat aytaman. Bu futbolchi doimiy quvvat olib turadigan asosiy kredit. Ularning barcha maqtovlarini olib natija bilan qaytarish kerak. Ular g'alabaning katta qismi sababchilari. Bombo'sh tribunada o'ynamayman. Old Trafford esa doim muxlislar bilan to'lgan. Doimo safar o'yinlarimizda ham sektorni to'ldirib turgan muxlislarimizni ko'rib xursand bo'laman. Bolaligimda kelajagimda nimalarni istashimni ko'z oldimga keltirganman. Hayotingizda nimalar bo'lishini hech qachon bila olmaysiz, ammo o'shanda men maqsad qilgan kuch kutganimdek otilib chiqdi. Agarda siz istasangizgina ichingizdagi kuch tashqariga chiqadi. Maqsadlaringizga erishasiz. Barchasi o'zingizga bog'liq. O'z ustingizda ishlamaysizmi? Hech nimaga erishmaysiz. Menga doimiy bosim qilishlari yoqadi, chunki oldin bergan va'dalarimni doimo bajarib kelganman va doimo o'zimga ishonganman. Men barchasiga qodirman. Unitedga kelganimda Angliyani zabt etaman deb aytgandim. Odamlar o'shanda mening ustimdan kulishgandi. O'shanda hazillashmagan edim degan Zlatan Ibrahimovich Manchester Unitedga o'tgandan so'ng. Futbol retro talqinda. Ushbu ruknimizdan tarixga aylangan, ammo har bir futbol muxlisiga zavq bag'ishlaydigan fotosuratlar joy oladi. Godiwar afsonasi va Zayniddin. Derli va Ronaldo. Jonas Guterres va Robinho 2008-yil. Ha, binodan o'z vaqtida ko'p narsa kutishgan. Chelsea'dagi o'yinlari orqali tanilgan Tori Andre Flo hamda Brugge'dagi o'yinlari orqali omma e'tiboriga tushgan Lorenzo Stalens 1998-yil. Mikel Laudrup va Gianluca Vialli 1992-yil. Futboldagi Charlie Chaplin laqabli futbol tarixidagi eng yaxshi o'ng qanot hujumchisi deya ta'kidlanuvchi Garincha 1963-yil. Uni tanidingizmi? Ha, bu 1979-1987-yillarda Roma'da harakat qilgan Carlo Ancelotti. Bobby Moore va Dennis Law 1966-yil. 1982-yilgi surat. Xuddi shu yili jahon chempioni bo'lgan Marco Tardelli va 20-asrning eng kuchli yarim himoyachilari qatorida turuvchi Sokratis Braziliya termasi. London klubi tarixidagi eng yaxshi himoyachilardan biri David O'Leary va Shotlandiyalik afsonaviy hujumchi Kenny Dalglish 1979-yil. Briz 79-da gol urib, Bordeaux klubi tarixidan eng kuchli hujumchiga aylangan Alain Giroud 1970-yil. Bernd Patzky, Franz Beckenbauer, Alfred Lutz va Zeb Mayer Germaniya federal terma jamoasi. Kelib chiqishi afrikalik bo'lgan Portugaliya terma jamoasi afsonasi. 1965-yilgi oltin to'p egasi. Eusebio Benfica 1962-yil. 1979-yilgi keksa senyora. Southampton tarbiyalanuvchisi. Alex Oxlade-Chamberlain 2011-yil. Avstraliyalik Mark Schwarzer va Sten Lazaridis. Bonus. Sarvar Karimov, Otabek Shukurov, Javohir Sidiqov, Dostonbek Hamdamov, Jamshid Boltaboyev, Ravshan Xursanov 2011-yil. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz aynan shulardan iborat edi. O'ylaymizki, bizni qo'llab-quvvatlash uchun like bosasiz va kanalimizga obuna bo'lishni aslo unutmaysiz.
Audio Jungle.